Nima bu ahvol? Nimaga sharara sharara? Tirjayma! O'zlaring raqslang nima bo'ldi? Tayyor? Now you're gone. I realize my love for you was strong. Yig'ishtiring! Bayramga 4 kun vaqt qoldi. Hali sinfxonani bezatishimiz kerak. E qilig'ing chirigirlar. Tektonik ustoz bu. Archa zo'r chizdim ha. Rasvo qilding. Tegmasa men o'zim chizaman. Chiroyli-ku, shunday archalar. Yashil emas, sariq ber. Sariq qolmadi, ey. Yarim bitmay qoldi-ku. Ey, mayli bo'ladi. Ha, qizlar o'zlaringizga zanjir yasayapsizlarmi? Bor yo'qol, o'zing ishingni qil. Skochni ber, tez-tez. Hozir chiqmayapti. Zo'r qildik ha. Ana topdim. Aziza qizim, sen tayyorlanib qoqiz bo'la ekaning. Yo'q, ustoz. Ustoz bu qor qizga emas, yalmog'izga o'xshaydi-ku. Evocher momo qaymoq, sendan kim so'radi? Dala dashtda tindi ish, mehmon bo'lib keldi qish. To'xta! Guling qani? Ichiga ham tushib ketibdi ustoz mana. Ko'rsatib tur bundaymi? Chiqar yana teparoq. Kliplar kolleksiyasi nima bo'ldi? E, tayyor ustoz. Tayyor. Ah billuram ey, can billuram ey. Ah yuzing can so'zing barim billuram. Mayli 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 bitta ko'rishaylik. Senmi men kutgan meni yorim. Mayli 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 bitta uchrashaylik. Senmi men degan meni borim. Bo'lmaydi bular. Yaxshisi ana Qimmat va Zumrad bilan ana kelinlar qo'zg'olonining intermediyasini qo'yamiz. Shunga tayyorlaninglar. Men Zumrad bo'laman. E, davay partalarni pey qilib qo'yamiz, o'tirish qilamiz keyin. Voy, bu. Ustoz, men vafli olib keldim. Men shirinlik olib keldim. Men olma olib keldim. Oh, ana qizil olmadan qancha olib keldinglar? Bu yashil alma-ku 2 kilo olib keldim. Shunday bir paketchaga solib beringlar, men bir o'qituvchilar xonasiga olib kiray, ha, ochko bo'ladi bizaga. Xo'p. Qani o'quvchilar, tayyorlaninglar, rasmchi keldi. Esdalik rasmga tushamiz. Qimirlamay turinglar qani. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Yo'q, yulduz chaqirib olmani yaqin. 6 sekund, 6 sekund. Hozir kimga qarab, bu yoqqa? Tak, bor. Ha, qizlar o'zlaringizga zanjir yasayapsizlar. E, davay partalarni pey qilib qo'yamiz, o'tirish qilamiz keyin. Pey qilamiz. Yo'q, chay pita qilamiz hozir. Chay pita. Lekin aytib qo'yib, o'tgan safargidek qizlar ichib, qotib qolib bo'lmasin lekin.